Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, Kaskali bola kanalimizda ashaddiy muxlislari va qurilish sohasiga qiziqadiganlar. Hozirgi kunda ko'pchilik biladi, hamma o'zini xonadoniga atapleniya va hammomlarni montaj qilish, ya'ni Yevro stilda montaj jarayonlarini sizlarga taqdim etamiz. Ustamiz Oltiariq tumani Tinchlik shaharchasi Obod MFEda istiqomat qiladigan Isroil akamiz bo'ladi. Avvalan videolarni taqdim etgan edik, ya'ni Umid.uz kanalida. Hozir biz Kaskali bola kanalimizga mana shunaqangi qurilish sohasidagi ma'lumotlar sizlarga o'rtoqlashishga harakat qilamiz. Bu yerdagi montaj jarayonlari va imkon qadar narx-navolari, bu shuncha texnika, shuncha narsa nima uchunligini usta bilan suhbatlashib o'tamiz. Videodan yiroqlashmaymiz, albatta layklarni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Xo'p, aziz obunachilar, mana ustamiz bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, Isroil aka. Va alaykum assalom. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Tinchmisiz? Ha, rahmat. Ozgina endi qo'lingizni bo'shatib turing, endi birpas suhbatlashaylik. Mayli, ana shuni o'lchab olasizmi shunday. Bu nimaligini ham bir yo'l aytib o'tib keting endi. Bu suvimizga razishni bacho qo'yyapmiz. Suvimiz nasosi hadeb hali bir piyola ochsa ham hadeb yonib o'tish muammolari bo'lib, kantak kuyish hisobiga tez kuyadi. Shuning uchun shu narsani qo'yiladigan bo'lsa, suv ag'dan ochganda yarim paqir suv olmaguncha motor ishlamaydi. Motor ishlamaydi. Suvni zaxira nimasini ushlab turadi. Demak, motorni himoyalovchi desak ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p, Isroil aka, hozir bu yerda mana juda ko'p mayda-chuyda narsalarni ko'rib turibman-da. Bu yerda asosan imkon qadar nima, qaysi joylarga vazifa bajaradi, imkon qadar agar mana o'zingiz baribir uy egasi bilan birga borasiz do'konga, bularni olish uchun narx-navolarni ham aytib o'tsak. Bu boller sistemamiz deyiladi. Bollerimizni $380 oldik. Bu semitsitillardan 3 ta hammomi bor va bitta gazxonasi borligi uchun har bitta xonaga bittadan arson qo'ymay boller qilib turib, boller sistemadan shu ochganda hamma yoqqa suv bilan ta'minlaydi. Yetkazib beradi. Yetkazib beradi. Bu nasosimiz uy atapleniya sistemamizni isitadi. Bu boller sistemamizni suvni suv isitib beradi. Bollerimizni tentli ham nimali suvlik boller sistemamiz. Xolasa yoz kunida elektrichеский tomondan foydalansin, qish kunida atapleniyani isitib turgan nimasida bollerimizga suvni ham isitib ushlab turadi. Bu chekkadagi nasosimiz, bu boller nasosimiz ham bollerni isitadi, ham hammom sistemamizda bu kollektor sistemamizgacha suv olib kelib beradi. Kollektor sistemamiz o'zining me'yor nimasi bor, xohlagan me'yoriga 70 gradusgacha qo'ysa bo'ladi. Buni burab o'zi nimasini burab gradusini qilsa bo'laveradi. Bu chekkadagi nasosimiz bu tomondagi uylarimizda atapleniyasini isitadi. Demak, hamma uylarga alohida motorchi qo'yadi. Bu katolimiz shu faqat 2 o'ntirli katol, faqat mana shu kollektordagi sistemamizga suvni isitib berib turuvchi vazifani bajaradi xolos. Hozir demak, hammasi bir-biriga mujassam, bir-biri bilan bog'liq. Bog'liq. Hozir asosan mana shunaqangi mana hozir yana shuni nimasi kichkinagina hammomchamiz bor, ya'ni bu bo'linadi deyildi bu. Ha, bo'linadi. Erta tualet, kirxona nimalari bo'lib turib, bu yerga nima qilinyapti turgan mana tevadagina pogrujniy deymiz. Mana shu usulda o'rnatiladi va tentimiz orqali ulab qo'yiladi. Tentimizni 3 ga bo'lib turib elektr nimasini qilib ketamiz. Avtomat orqali qish kunlari gaz yo'q bo'lib qolgan miqdorda, hali gaz yo'q bo'lib qolsa, sistema shunchasi muzlab qolmasligi uchun avtomatik tent qo'shib pogrujniydan qo'shib qo'ysa, u gaz o'chib qolganda ham kechasi elektrichеский nimaga svetga o'tib ketaveradi. Demak, o'zi avtomatik o'tadi. O'taveradi. Bu o'sha uchun miya hisoblanadi. Ha, o'shuning uchun miyani shu yerga o'rnatib ketib, shu nimaga tentga moslab ketamiz buni. Tushunarli. Bu yerda datchiklarimiz, bu filtrlarimiz, bu datchiklarimiz atapleniya sistemada qaysi tomonda qancha suv issiqlik borib kelib turganini bilish uchun, obratga qaytib turganini bilish uchun bu datchiklarimizni qo'yib boramiz. Bularning vazifalari baribir. Hozir nechta nasos ishlatilyapti bu yerga? Bu yerga 2 ta, 3 ta boller sistema, 4 ta, bu bilan 5 ta. 5 ta ketyapti. 5 tasi u hammasi ishlagan taqdirda ham eng balandi
Chistotli nasos nimamizda bo'ladi? Bo'larimizda eng baland 45 vattdan olganda ham katolimiz bilan bo'lib turib 300 vatt tok olish nimasi bor. 300 vatt. Quvvati. Buning ichida bu nasosimiz, nasoslardan har bitta uylarda, hammomlar nimasini отдельно qilib qo'yapmiz. U tomonlar mabodo ish ko'rsatgidek bo'lib, hammomdan bir joy yorilib ketsa, polniy sistemani o'chirmaydi-da, o'sha tomonda o'zining sistemasini o'chirib qo'yaveradi. Isroil aka, hozir mana shu bitta nasos bu davleniya uchun xolos-a menimcha. Davleniya uchun xolos. Narigilar aylantirib berishgan. Bular sistemani uylarda isitib, nima qilib aylantirib turadi. Suvni sirkulyatsiyasini. Buni qachonki suvdan foydalanganingizda bu nasos yonadi xolos. Tushunarli. Hozir mana bollerimizga to'xtaladigan bo'lsak, buni vazifasi nechta turga bo'linadi buni? Vazifasi chunki ikkita kirish, ikkita chiqish ko'ryapman-da buni. bu yerda mana u ko'rib turganlaring, ushlab turganim bu boller sistema suv orqali isitadigan. Bu podachi обратныйsi. Bu nimani ko'rsatib turganim suvimizni, boller sistemamizni podachisi bo'ladi. Mana chekkasiga ulaydiganimiz va обраткasi bo'ladi. Mana bu ko'rsatib turganimiz boller sistemaga pitaniya suv berish uchun qo'yilgan. Xo'p, bu hozir qancha muddat isitadi, qancha nima joyga yetkazib beradi bu issiqlikni, suvimizni? Ya'ni hozir bilamiz, ko'p joyda oldinlari ariston qo'yilar edi. Aristonni chekkaroq joyga issiq suvni totib boradigan bo'lsak, to trubani ichidagi suv isiguncha ham anchagina suvni rasvod qilyapti. Bunda qanaqa? Bunda nasos, chistotli nasos bo'lib turib, chistotli nasosimiz yonib turadi. Yoqib bo'lgan u 5 vattli bo'ladi. Shuni ichida suv sirkulyatsiyasini doimiy qilib turgan hisobiga bollerimizning sistemada suv doimiy aylanib turadi. Hammomimizga kirib turadi. Hamisha hammomdan suvni ochsangiz qaynoq suv tushadi. Demak qaynoq suv postoyanni aylanib turgan hisobiga xohlagan joyda issiq suv bor. Uyda nari chekkasi bo'lsa, hammom bo'lsa, ko'kna bo'lsa. Ochishga issiq suv tushaveradi. Ochishga issiq suv tushaveradi. Suvni rasxod qilib to'kib yuborish shart emas. Tushunarli. Endi bu topli polimizga to'xtalsak. Yildan yilga buni ham har xil nimalari chiqib boryapti. Topli polimiz plaserim ishlatyapmiz. Plaserim shlaylarimiz 65 gradusgacha beriladi. Topli polimizda o'zi aslida boshqa ustalar Pramoy katolni o'zidan olib qo'yadi. Katol batar atapleniya sistemamizda issiqligi 60 gradusdan yuqori bo'lganda effekt beradi. Topli polimizda 30 gradusdan oshiq bo'lish kerak. 30-35 gradus issiqlik yetadi. Yetadi shunga. Shuning uchun kollektor qo'yganmiz va shu rasvoyentni deymiz, suvda nima issiqligini me'yorini nima nazorat qiladi. Hozir ana shu nasos meni fikrimcha ochiqchaga o'xshaydi, chunki bu yoqda boshqa nasoslarni ham ko'ryapsiz-da. Nima uchun endi alohida o'rnatilgan bunga? Bu topli polda sistemani suvini aylantirib turish hisobiga bu yerda bu datchigi bor. Shu datchik suv sistemasi 30 gradusdan yoki 40 gradusga qo'ysangiz 40 gradusdan bu yerda mana chiqarib ko'rsatamiz. O narsa 30 dan tushib ketsa yoki 40 ga qo'yib qo'ygan bo'lsa, 40 dan tushib ketgidek bo'lsa issiqlik, shunda o'tib ketyapti turgan issiq suvdan suv olib turib, issiq suv xonani isitish harakatini qiladi. O'zi o'chib yonar ekan-da bu ham deydi. O'zi o'chib yonadi. Undan ag'ida isib ketgidek bo'lsa, uni suvni sistemada 40 ga chiqdi. Bu sezib turib klapinni bekitadi va nasos o'zi sirkulyatsiya qilib aylantirib turaveradi. Tushunarli. Demak, uyda atapleniyasini baland holatda ushlab turadigan bo'lsak, bu o'zini o'zi nazorat qila oladi. Albatta. Xo'p, tepadagi katyolimizga keladigan bo'lsak, bu qanaqa kompaniya, qanaqa effekt beryapti bular? Bu O'zbekistonimizga kirib kelgan Nevin degan katyolimiz Koreyaniki bo'ladi. Teplamenni issiqlik ushlab olishi o'ta yuqori va pastroq gazga ham yoqsa bo'ladi. Shuning uchun shu katyoldan qo'ydik. Atmosferniy katyol deyiladi. Bu gazdasida bu? Albatta, gazdasida. Ham elektr energiya. Elektr energiya bunda faqat miyasini boshqarish uchun xolos elektr energiya. Undan ag'da elektr energiyasi shu sistemaga tent qo'yganmiz, buni aytib o'tdik. Shu tentga moslab ketamiz, shunga
orqali katolimiz o'chib qolgan taqdirda elektricheskiyga qo'shilib ketaveradi o'zi. Endi qarang, mana shu kat yo'limizga misol uchun har xil hududlarda har xil vaziyat. Qayerdadir gaz bor, o'chib turadi, qayerdadir svet o'chib turadi. Qanaqa buni holati? Agar svet o'chib qolgan taqdirda? Svet o'chib qolgan taqdirda gazimiz o'chib qolsa kelib o'z avtomat yoqasiz. Svet o'chib qolgan bo'lsa, gazimiz bor, svet o'chgandan keyin svet yonish nimasiga yonib ketaveradi. Ha, gaz o'chmagan holatda bo'lsa, svet tok kelishiga o'zi yana avtomatik ishga tushadi. Demak, agar gaz o'chadigan bo'lsa, uni ruchnoy kelib yoqish kerak. Albatta. Xavfsizlik yuzasidan. Yaxshi. Xo'p, endi rasxodlarimizga keladigan bo'lsak, bu katyollarimiz narx-navosi, nasoslarimiz narx-navosi. Biz faqat bollerda aytdik xolos. Katolimizni $670 ga oldik. O'zim servisda ishlaganim uchun $670 ga servisdan olib keldim. Bu kollektor sistemani o'zimiz yasayapmiz. Buni nержавейкалilari ham bor, nержавейкали aholiga qimmat tushib ketadi. Shuning uchun nержавейкалini $400 ga mashinasini oladigan bo'lsangiz, mana bu narsani $100 ga tushmaydi. Demak, ruchnoy yasagan yaxshi. Ha, ruchnoy yasagan yaxshi. Lekin katolimiz ham bari gradusi bu palon bo'lib ketadi, piston bo'lib ketadi. Bu polietilenlarimiz 95 gradusgacha davlat standartida beradi. U qaynab ketgan taqdirda qo'yib yuborishi mumkin. Uning uchun bu katolimiz 85 gradusdan ag'iga o'tmaydi. 80 gradusdan. O'zi zavodskiy shunaqa nastroyka. Ha, 80 dan ag'iga o'tmaydi. 80 ga chiqdim, katolimiz o'zini o'zi o'chiradi. Tushunarli. Demak, oldingi eski katyollarga o'xshab qaynab ketish bunda kuzatilmaydi. Bunda kuzatilmaydi. Faqat mana shu kollektor sistemamiz shuning uchun aholiga arzonroq tushish nimasida o'zimiz polietilenni yasaymiz. Yaxshi, Isroil aka, mana Aristollarda o'tgan safar videomizda aytib o'tdingiz, portlash ehtimoli bor deyildi. Bu bollerda nima? Qanaqa? Bollerda ham shu narsa bor, tempda nimasi borligi uchun tay tomoniga obratni klapini bor. Obratni klapini qo'yib ketyapmiz buni ham. Qaynab ketgan taqdirda yonida o'zi klapini nimasi qo'yib yuboradi. Bu suvga suv isigandan keyin bu narsa hech qachon portlash nimasini olib kelmaydi. Qachonki elektrichskiy bo'lsa, elektr nimasida temp sezmay qolganda qaynab ketib portlashi mumkin. Ungacha bu narsa bo'lmaydi. Ha, ungacha suvni suv isitgan hisobiga bu narsa umuman bo'lmaydi. Katolimizni suvi yo'q bo'lib qolsa, u yerga o'rnatib ketdi. Avtopapitka deymiz. Bu avtopapitkamiz kelib turgan suvimizni o'zi me'yorida shu 1,5 bosimga qo'yib qo'ysak, 1,5 bosimga sistemaga kelib suv quyish shart emas. O'zini o'zi suv bilan ta'minlab turaveradi. Tushunarli. Isroil aka, endi mana narx-navolarda aytdik, o'zingizning xizmatingiz qana bo'lyapti, usta haqlari? Usta haqlari endi ataplina batareykalarga qarab turib, ish joylariga qarab, podval tayindan qilib turib, izolyatsiya qilinadigan bo'lsa, mana misol kirib kelib turgan sistemamizni hamma shlangimizni izolyatsiya qilib kelamiz. Uy egalari quvolaveraman desa ham, baribir o'zimiz issiqlik bateriya bo'lib ketmasligi uchun azatna bu uyimizni ichlarini ham podval tayindan qilingan, izolyatsiyali qilingan. Bu yerlarga ham mana buni izolyatsiya qilib turib, issiq suv aylanadigan sistema borki, hammasi izolyatsiya qilinadi. Xo'p, usta haqlari hozirgi kunda dogovor asosidami yo tochka hisobida olinyapti? Tochka hisobida. Bu kollektor sistemamiz yasab beradigan bo'lsa, o'sha sistemaga qarab turib narx-navomiz chiqadi. Ha, buni demak holatidan kelib chiqadi. Albatta. Xo'p, katyolda misol uchun bollerda o'rnatib berishlari qanaqa bo'lyapti, ustanovkalari? Katyolda ustanovkasi olib kelib turib, katyolda o'zi bo'lib, birorta kollektor yoniga bittalik yasab qo'yadigan bo'lsa, bu $100. Yoki nasoslar qo'shilib, masalan, bu kollektorlar qo'shilib turib, boller sistemalar qo'shiladigan bo'lsa, kollektorlarimiz kattalashgan sari $500 gacha usta haqi. Kollektorda o'ziniki. Ha, kollektor boller mana shu xonani. Demak, mana shu turgan joyimiz. Ha. Tushunarli. Xo'p, hozir mana ichkarini ko'rsatib o'tdik. Bu yerga qachon to'qiladi endi to'plipollarimiz? Hozir to'plipolni penoplexlarimizni tashab qo'ydik. Endi buni ichiga to'plipolimizni ertaga xudo xolasa buni mana bu ishlarni tinchitib olsak bo'lib, bir qator sistemaga suv berib turib, yoqib tekshirib olamiz. Sistemamiz sog'mi, sog'lom emasmi? Shundan keyin ustiga beton ishlari va bekitish ishlarini olib boramiz. Qolgan joy shu boller razishniy bachoylarni qo'yyapmiz, qolgan nimalarni qo'yyapmiz.
ertaga xudo xolasa davomi bor. Mayli aka, sizni ham ishdan qo'ymaymiz, ishlaringiz rivojini bersin. Bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Xo'p, aziz obunachilar, mana ustamiz bilan qisqacha suhbat o'tkazdik. Imkon qadar barcha ma'lumotlarni olishga harakat qilib o'tdik. Endi kam-ko'si bo'ladigan bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Videolar albatta sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, layklar esdan chiqmasin. Salomat bo'linglar.